assalomu alaykum hammaga akalar ukalar va meni tomosha qilayotgan obunachilar hammaga assalomu alaykum biz sizlar bilan bugun o'zbekistonda tuzilayotgan haqiqat va taraqqiyot partiyasi haqida gaplashamiz va uning asoschisi va u kim tomonidan tuzilyapti va u tuzilsa o'zbekistonga qanday yangilik bo'ladi u partiyaning o'zi asosiy maqsadi nima xalq uchun nima qila oladi u partiya shularni ko'rib chiqamiz ya'ni to'rt besh bosqichda desak ham bo'ladi birinchisi uni tuzilayotgan odam haqida uchinchisi yani u partiyani maqsadi uchinchisi qanday yangilik bo'lishi mumkin kelinglar shu uchta mavzuni ko'rib chiqamiz besh oltita qilmaylikdi uchta mavzu yetadi o'zi birinchisi u, u tuzilayotgan odam ya'ni asoschi kim u partiyani asoschisi kim nazar ollaqulov u oddiy iqtisod fanlari doktori ya'ni professor Yani iqtisodchi desak yan ham bo'ladi tajribali va ko'p joylarda ishlagan professor ya'ni iqtisod haqida ko'p narsani biladi ya'ni amalda haligi kallasi bomboş bo'sh odam bir nima desa bo'ladi yaxshi inson bir kallali aqlli inson e, bu odam partiya tuzishda işte, ko'p o'ylanganligi aniq chunki partiya tuzish hammaga ham oson emas bu bosib o'tadigan yani yo'l o'zi juda juda uzoq va mashaqqatli bu marraga erishish uchun juda ko'p harakat qilyapti va qilmoqda uni yonidagi odamlarga ham hozir oson emas chunki bu partiyani tuzish uchun davlatdan ruxsatnoma olish kerak boshqa qilish kerak bu odam bir xayrli ishga qo'l urgan desak ham bo'ladi ya'ni xayrli ham tashabbuskor odam ya'ni men o'zim ham ko'p suhbatlarni tingladim o'zi bilan gaplashmagan bo'lsam ham youtubeda videolarini ko'rdim katta katta oldiga maqsad qo'ygan inson ya'ni haligi yo'q odamga ishongandan ko'ra bor qo'lidan kelyapti eplab shunchalik qilib harakat qilib gapiryapti agar shu partiyani tuzsa ishonsa bo'ladigan odamda nimaga chunki hech qaysi bir odam misolda partiya tuzib chiqqani yo'q o'zbekistonda bor partiya beshta partiya bo'lsa o'zbekistonda shu partiyalardan farqli o'loq bu odam tuzayotgan partiya xalq xalq bilan birga tuzyapti bu narsani ya'ni xalq manfaatlari ustiga qurilayotgan bu partiya kelajakda agar bu partiya tuzilib o'zini nomzodlarini parlamentga qo'yadigan bo'lsa o'zbekiston o'zgarishi mumkin va bu partiyadan saylanadigan odam prezidentlikka xalqni yanada bir yuksallikka eltishi mumkin e, bu odam haqida ozmu muncha bo'lsa ham ma'lumotga ega bo'ldik endi bu partiyani o'zi maqsadi va partiyani o'zi tuzilish jarayonlari haqida gaplashib o'tamiz bu partiya o'zi har tomondan tuzilayotganligi uchun hech qanaqa davlat tomonidan bu partiya moliyaviylashtirilmaydi ya'ni davlat tomonidan pul ajratilmaydi bu narsaga bu partiyaga ya'ni tadbirkorlarni va o'zini xohishi bilan yordam beradigan insonlarni va nima desa bo'ladi xalqni quyi qatlami orqali tuzilayotgan bu partiya bu partiyani misol qanday qilib tushuntirsa bo'ladi tuzilsa agar o'zbekistonda haqiqiy demokratiyaga bir qadam tashlansa desa ham bo'ladi nimaga bu o'zbekiston uchun katta yangilik bu narsadan hech qanaqa bosimsiz misol prezident saylanadigan bo'lsa hech qanaqa bosimsiz harakat qiladi bosimsiz inson va e, parlamentga saylansa ham katta ijobiy natijalar ko'rishimiz mumkin va hozirgi ochiqligidan ko'ra misol bundanda yaxshiroq natijalar kutishimiz mumkin ya'ni bu partiya tuzilsa agar parlamentga nomzod qo'yilsa prezidentlikka ham misol keyinchalik agar partiya tuzilib tasdiqdan o'tadigan bo'lsa katta natijalar kutishimiz mumkin to'g'ri hozircha misol partiyani tashkiliy ishlari ketmoqda va imzo to'plash u partiyani a'zolari shular hozircha ketmoqda и keyin qanday o'zgarishlar kutishimiz mumkin o'zbekistonda birinchisi bu prezidentdand ko'ra parlamentni o'rni kattaroq bo'ladi ya'ni bitta insonga bog'liq bo'lib qolmaydi ya'ni hokimiyat va parlament hozirgidanda ko'ra kuchliroq bo'ladi desak ham bo'laveradi chunki bu inson o'zi aytyapti oldiga katta katta maqsadlarni qo'yib turib keyin to'g'rifk fikrlarni oldinga surmoqda ya'ni xalqqa nima foydasi borligini nima qilish kerakligini bu inson biladi ya'ni oddiy xalqdan chiqqan inson xalqni dardini tushunadi va biladi misolda boshqa davlatlarda misol har to'rt yilda har besh yilda demokratiya bo'lib prezident almashadi misol parlament almashadi va shu sababdan ham demokratiya rivojlanadi ya'ni biz bu partiyani tuzilishda asosiy maqsadi ham shu parlamentni yangilash xalq xizmatini qilish i keyin hamma yo'qni qonuniylashtirib konstitutsiyaga muvofiq hamma joyda hamma davlat organlarida ishni ta'minlash shulardan ko'rinib turibdiki bu partiyadan katta natijalar kutishimiz mumkin va hamma qo'llab quvvatlashini istayman men o'zim ham hozir boshqa davlatda bo'lsam ham lekin bu partiyani qo'llab quvvatlamoqchiman nimaga o'zbekistonda katta o'zgarishlar kutishimiz mumkin qachonki biz o'zimiz xohlab bitta narsaga intilsak keyin o'zbekistonda rivojlanish bo'ladi o'zbekistonda hozirgi holatda birdaniga rivojlanib kutish birdaniga rivojlanib ketishni kutmaslik kerak nimaga o'zbekiston hozir o'ziga kerakli o'zini уровенdagi narsalarni birinchi amalga oshirish kerak ya'ni nimalar iqtisod ta'lim maishiy xizmat transport anaqa koмmunaльный уsluga hammasi bu sekin sekin birdaniga bo'ladigan narsa emas misol to'rt yilda biroq hech kim to'rt yilda o'zbekistonni o'zgartirib olmaydi hech qaysi prezident misol insonlar ochiqlashtirishi demokratiyaga sal qadam bosishi mumkin lekin birdaniga o'zgartirib yuborish qiyin chunki bu eski misol o'ttiz yilda bo'lmagan narsa to'rt yilda bo'lishi qiyin va hamma misol oldi strategiya qo'yib olib aniq aniq maqsadlarga intilish kerak shunaqa insonga biz ishonib saylovda ovoz berishimiz kerak oldingi saylovlarda to'g'ri nima desa bo'ladi bitta bitta insonni taniganmiz biz bitta insonga ovoz berganmiz shuning uchun misol ko'p ovoz olgan masalan sakson foiz to'qson foiz ovoz olgan nimaga biz chunki bitta insonni taniganmiz misol hozirgi insonlar misol tashabbus oldin tashabbus ko'rsatsa qo'rqqan hozir misol demokratiyaga -e sal yo'l ochildimi shu tashabbus bilan harakat qilayotgan insonlarga biz ishonishimiz kerak va qo'llab quvvatlashimiz kerak bularga ishonib misol hozir hamma o'zining tashvishlari bilan ovora kimidir uyda gaz yo'q kimidir uyda svet yo'q kimidir uyda mashina yo'q shunaqa tashvishlar muammolar misol hozir biz masalan 10 yil shunaqa qilib yasharmiz gaz yo'q svet yo'q elektr energiyasi yo'q ish oz pul or, pul kam oylik kam keyin moshina qimmat hozir shunaqa bo'lib yasharmiz lekin misol shunaqa insonlarni shunaqa partiyalarni biz qo'llab quvvatlasak bizdan keyingi insonlar bizni bolalarimiz bizni bolalarimizni bolalari misol qiylanmay yashashi mumkin nimaga biz shunga zamin yaratishimiz kerak oldingilar oldingilar ham harakat qilgan lekin o'zbekistonni darajasidagi misol davlat kattaligi aholi soni bo'yicha o'zbekiston misol yetarli o'rinlarda turadi o'ta o'ta katta bilimli yoshlarimiz bor misol o'ta o'ta tashabbuskor insonlar bor bularni qo'llab quvvatlab har birimiz bee'tibor bir bo'lmashimiz kerak qo'llab quvvatlab har birimiz qo'limizdan kelgancha yordam berib harakat qilishimiz kerak bu bir inson uchun emas xalq buni istashi kerak xalq misol shu partiyani tuzilishda kerakli imzolar to'plashganmi yo misol inson qo'lidan yetgancha moliyaviy tomondanmi yordam berish şey kerak misol sizni bergan misol meni bergan ming so'mni nima oladi deyishingiz mumkin sizni bergan ming so'mingiz sizni kelajagingiz uchun kiritayotgan mablag'ingiz ya'ni hayotingizni o'zgarishi uchun harakat qilishingiz kerak misol aytilgan gaplar qog'ozda yo telezorda qolib ketishi kerak emas albatta bo'lishi kerak agar misol biz birovlarga yangilik ishonmasak hech qachon o'zbekistonda rivojlanisi kutmashimiz kerak shuning uchun iloji boricha shu odamni qo'llab quvvatlashiglarni so'rayman hidir nazar ollaqulov yangi partiyani asoschilaridan biri yani, tashkilotchilaridan ko'p insonlar bu odamga hozir yordam bermoqda va o'zbekistonda ham ya'ni demokratiyani yangi partiya tuzishni istayotgan odamlar ko'p ya'ni xalq tomonidan tuzilayotgan partiya desak ham adashmagan yani bo'lamiz shuning uchun iloji boricha o'zinlarni kelajaginglarni o'zinglarni muammolarni sal chekka surib misol shu haqida ham ozgina o'ylashinglarni iltimos qilaman chunki nimaga bizni kelajagimiz bizni xalqimizni farovon hayoti shu tuzilayotgan va bo'layotgan ishlarga bog'liq kimdir o'ylashi mumkin och qornim tinch qulog'im men nima qilaman unaqa partiyaga aralashib kim nima qilaman men video chiqarib men nima qilaman u odamga gapirib xalq beparvo bo'lmas kerak bir kuni bitta odamdan so'ragan ekan jinoyat nima desa bo'ladi bitta insonni o'ldirgan jinoyat xavflimi yo beparvo insonmi desa bitta jinoyatchi bitta odamni o'ldirishi mumkin bitta beparvo inson beparvo xalq butun millatni yo'q qiladi degan shundan ko'rinib turibdiki soddalashtirilgan holatda misol sizlarga gapirib tushuntirdim hech narsaga beparvo bo'lmaylik xalqimiz birlashib bir yo'qotdan bosh chiqarib harakat qilishimiz kerak bizni yangi davrlar kutyapti yangi yangidan yangi buyuk buyuk ishlar kutmoqda hech kim ruhimizni tushkunlikka tushirmasdan harakat qilishimiz kerak va bir birimizni qo'llashimiz kerak hozircha men sizlarga aytmoqchi bo'lganlarim shular edi hammaga rahmat eshitganinglar tinglaganinglar uchun mingdan ming rahmat olloh rozi bo'lsin keyingi videolarda ko'rishguncha xayr salomat bo'linglar